Assalomu alaykum Chorva House muxlislari. Bugun 3-sentyabr. Mana mana shu jonivor kechqurun sotilgan, 1-qorin. Yetuv bog'os. 27 millionga qo'yliq Bektemirga dastavkasi ichida bo'ldi. Jonivor yetilib qoldi, uji bir haftaning ichida tug'adi. Mana jonivor. Hayda Abdulaziz, ol. O'g'il odamga buyursin. Qanaqa yaxshilari kerak bo'lsa, xudo xolisa kelaverasizlar. Hal kurechishini bizmagan. Mana jonivor ortdik. Telari mana qop-quru, olgan odamga buyursin. Xudo xolisa mana shunaqa yaxshisi kerak bo'lsa, kelaverasizlar. Barakasını versin.